Assalomu alaykum hammaga, kanalimiz a'zolari va mehmonlariga. Mana biz ikkinchi smenamiz xonamiz. Kechqurun ishlayapmiz. Bizda mana metal kesish xizmati ham bor mana. 3 santimetrgacha bo'lgan temirlarni kesaymiz, nerjavika temir, farqi yo'q, alyumin mas kesuramiz. Plazma res xizmati. Hozir mana evakuatorda polo tayyorlanyapti, teshilyapti, balon qotirish uchun. Aparatga mana qo'yganmiz, buyruq bilan ishlayveradi. Hozir nochnoy smen ketyapti, ikkinchi smen. Soat 12 gacha ishlanadi. Kimda mana shunaqa kesish kerak bo'lsa, mana shunaqa xizmatlari ham bor. Bu yoqda ular kesyapti. Mana bu nerjavika bochka bu. Bu bochkani xudo xohlasa Buxoroga tayyorlanyapti. Ikki qavat bo'ladi. Nima mahsulotni aralashtirishga ko'proq. Ha, bochkalarimiz xudo xohlasa Qirg'izistonga. Bashtini bachoy bo'lyapti bu apparatimiz. U tashqarida turgan mikserimizga xatnoy qilib bunda tayyorlab, bunga o'tkazib olishadi, shundan qoplashadi. Mana apparatimiz bo'ldi, xizmatini qilib, teshib tayyorlab bo'ldi. Figuralarini qizig'i yo'q. Qanaqa figura bo'lishidan qat'i nazar tayyorlab beramiz. Plazma xizmati bor. Listlarni kesish kerak bo'lsa, mana bizda nerjavika listlari ham bor. Nerjavikani ham kesuradi. Farqi yo'q. Har xil razmerlarda, har xil shakllarda kesib, tayyor qilib chiqazib beraveradi.